eritmalar yigirmanchi test ma'lum massadagi eritma bug'latilganda eritma massasi yigirma foizga erituvchi massasi yigirma besh foizga kamaydi dastlabki eritma konsentratsiyasini toping bu yerda hech qanaqa bizga massa berilmayapti faqat konsentratsiya so'rayapti o'sha uchun o'zimizdan biron bir massa olsak osonroq bo'ladi buni ishlash masalani ishlash masalan, masalan dastlabki eritmani yuz gramm deb olamiz dastlabki eritmani yuz gramm deb olamiz o'shanda aytyaptiki eritmani massasi bug'latilganda yigirma foizga kamaydi umumiy massa bu yuz foiz bo'ladigan bo'lsa yigirma foizini osongina hisoblashimiz mumkin bu yigirma gramm bo'ladi demak yigirma gramm suv bug'lanib ketgan va eritmani massasi sakson gramm bo'lib qolgan sakson gramm bo'lib qolgan suv esa bu yigirma gramm bug'lanib ketgan endi erituvchini massasi yigirma besh foizga kamaydi deyapti erituvchi bu suv bo'lgan demak mana shu yigirma gramm bug'lanib ketgan suv bu yigirma besh foizi bo'lgan barcha suvni suvni hammasini hisoblash uchun suvni demak yuz foizini topadigan bo'lsak dastlab suv sakson gramm bo'lgan demak dastlab yuz gramm eritmada dastlabki yuz gramm eritmada sakson grammi suv bo'lgan qolgan yigirma grammi tuz bo'lgan bu tuz demak sakson grammi bo'lsa mana bu suv endi hosil bo'lgan eritma sakson gramm qoldi demak bunda yigirma gramm tuz bo'lsa oltmish gramm suv qolgan chunki sakson gramm suvdan yigirma gramm bug'lanib ketdi mana bu dastlab sakson bor edi oltmish qoldi endi suv bizga so'rayapti dastlabki eritmaning konsentratsiyasini toping dastlabki eritmada yuz gramm tuz yigirma, yigirma gramm tuz yuz gramm umumiy eritma demak yigirmani bo'lishim kerak yuzga va ko'paytirishim kerak yuzga ya'ni bu foizga bu gram bu gram umumiy massa bu tuzni massasi demak bu yerdan chiqadiki yigirma foiz d variant bo'ladi javob